Obunachilar, premium качество dagi arzon eshiklardan ko'rsatib o'tamiz. Hali buning bahoda eshiklarni ko'rmayapsizlar. Ташкентский premium качество dagi laminat tovari laminat bo'ladi. Bu yerda 400-500 ming so'mlik eshigi bo'lmaydi. Shu komplektimiz yana ruchkalari Stimuldan 3 tane qulab beriladi, 100 наличка beriladi, 770 ming so'm. Shu durishi Shu durishi 770 ming so'm. 770 ming so'm. Доставка, замок lar, ruchkasi, Hamma hammasi narsasi ichida. 770 ming so'm. Qarang, obunachilar, premium sifatdagi ajoyib eshik, high-tech. Har xil расцветка lari bor ekan. Har xili bor, 6 xil цвет i bor. Ichini rezinkalaridan beramiz, xudo xolasa. Tushunarli. Mana, Коричневый desangiz, коричневый. Ko'ring, obunachilar. Ba'zi nernikada bu? Bu Ташкентский. Toshkentskada. Aa. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, Jahon eshiklari do'konida eshiklarni har xillari bor, obunachilar. Premium качество dagi zamonaviy eshiklar. Keyin российский sini ham ko'rsatib beraylik. Российский. Abdulaziz, keling. Yani российский si, obunachilar. Bunchadan beramiz shunda? Buni shu aytgan vajlarimiz ichida bo'ladi. Stimuldan замок beramiz, 100 наличка beriladi, 3 qulab beriladi. Ichini rezinkalar ham bo'ladi. 970 ming so'm bo'ladi bu. Ajoyib. Доставка si ham ichida. Xorazm bo'ylab ichida. Tushunarli. Bemalol shu Abdulaziz ukamizga murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiraman, hurmatli yurtdoshlar. Ushbu videorolikimizni maksimal darajada do'stlaringizga yuborib qo'yish yoddan chiqmasin. Sog' bo'linglar.